Qani, xush kelibsizlar endi. Bitta ko'rishib qo'yaylik, mana. Faqat Manchester City'ni profilda bo'ladi. Buldozer poyezd keldi. Ketdik endi. Yaxshi yerdimi, hammasi zo'rmi? Ketdik endi. Xudo xolasa zo'r syurpriz bor. To'g'rimi shunaqa? Oxiriga ko'ring, yomoni bo'ladi. Tarixda bo'lmagan bunaqasi. 100 mingta like qilib turinglar. Bunaqasini. Ataylabga hech kimga xabar bermaganmiz. Yashirincha texnik olib chiqib ketilyapti. Ajiotaj realniy katta Ibrohim. Hozir bitta joyga boramiz, lekin yomon narsa bo'ladi. Lekin Abduqodir borib, shunaqa jinni bo'lib qoladi hozir. Shokka tushadi Abduqodir borib. Yigirma yoshli bola, 20 yoshli bola. Va eng qizig'ini aytaymi? 25-da Eronda o'yin bo'ladi. Eronga Manchester City bir o'zi uchun spets samolyot jo'natyapti. Bir o'zi Eronni olib ketish uchun. Rahmon aka, nima syurpriz o'zi? Ukam, shunaqa syurpriz, san ham jinni bo'lib qolasan. Eng qizig'i bu bir paytlar sani ham orzuying bo'lgan. Ungacha muxlislar like bong'ilab tursin, like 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 qilib tursin. Inshaalloh hammaga shunaqa farzandlar nasib qilsin.